Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz tomoshabinlar. Mana bugun sizlarga mana bu ukamizdan ajoyib she'r taqlab kelgan, shularni bir eshitib ko'rib baho berasiz. Men bir dunyoni bozorga o'xshadim. Dunyoga keldim, bozorga bordim. Dunyo bozoriga bordim, mehr oqibatning narxi ko'tarilib ketibdi. Ololmadim. Vijdon arzon ekan, uni ko'pchilik sotmoqda. Insofni umuman topolmadim. Do'st degan niqoblar juda ham ko'p. Sevgi degan o'yinchoqlar talaygina. Bir burchakda yurak degan tilanchini ko'rdim. U insonlarga qarata shunday deyishardi. Mehr, muhabbat sadaqa bo'ladi. Bu foniy dunyoda barcha g'animat, shodligi va qayg'ular bari omonat. Lik inson zotiga xos bir fazilat, mehrli bo'laylik aziz insonlar. Qaytar dunyo ekan bu qaysar dunyo. Taqdir jafosida ko'z yoshlar daryo. Ey yaxshi odamlar bo'lmang beparvo, mehrli bo'laylik aziz insonlar. Insonni yaratmish bul qodir Alloh doim boshimizga bo'lsin panoh. Asrorjon Sulayman chin dildan hamroh, mehrli bo'laylik aziz insonlar.